Islom Hamro she'ri. Nega ko'nglingizda qo'nibdi g'ubor, yoki xomush bo'lish zamon zaylimi? Sizga kichkina iltimosim bor, bir shirin tabassum qiling maylimi? Faromush o'y surib o'rtanmay g'amda, yashamoq kerakkan yorug' olamda. Hech nima demang-u faqat shu damda bir shirin tabassum qiling maylimi? Sizni o'ylayman-u ko'nglim xavotir, qalbingiz ochmaysiz etib yuz xotir. Dilim xotirjammas shu sabab hozir bir shirin tabassum qiling maylimi? Mayli zamin uzra bo'lmasin bahor, ko'klamga umrbod bo'lay intizor. Mushtoq yuraklarni aylamay zor zor, bir shirin tabassum qiling maylimi? Umid mash'aliga bag'ishlab uchqun, ufqdan subhidamda chiqqandayin kun. Shu onda xabarim o'qib men uchun bir shirin tabassum qiling maylimi? Nega ko'nglingizga qo'nibdi g'ubor, yoki xomush bo'lish zamon zaylimi? Sizga kichkina iltimosim bor, bir shirin tabassum qiling maylimi? Islom Hamro she'ri. She'rni Rashid Rizoqulov o'qidi. E'tiborlar uchun rahmat. Islom Hamro she'ri.